تک تکی را گشتنات رفتارو حیرفتنا آبو تکیه میکنی از دوری لبخند میسر جانم کدرگن آزارلرینگدن آزارن مکان گلزارلرینگدن احسنگه کلرم یتسایده کنه سوگم آلردم بازارلرینگدن Bo'yningga ilingan tillolar marjon Visolga yetolmay ko'ngillar sarson Borimni berdilar Opita aka, bilaman mani qattim yaxshi ko'rardingiz Lekin yo'llarimiz ayro ekan Alvido Muyassar shoshma Anchadan beri senga bir gap aytaman deb aytolmay yurgan edim Nima? Yana mani qattim sevishingiz yetmoqchimisiz? Yo'q, qanaqa sevgi? Agar iloji bo'lsa iltimos orbit chaynab yur, o'shani aytmoqchi edim. Nima? Bu yuqori sug'urga qani, bu yuqori qani, bu yuqori qani senga, bu yuqori qani senga.